Ba'zan ko'chaga qarayman, minglab odam, hamma shoshadi. Hamma nimanidir quvadi. Pulmi, obro'mi yoki boshqalarga baxtli ko'rinishmi? Biz nimaga aylandik? Ertalab telefon, kechasi yana ekran. Bir-birimizga yaqinmiz, lekin yuraklar begona. Suratda kulamiz, ichimizda ming savol. Hamma baxtli ko'rinadi, ammo kimning ko'ngli xotirjam? Qimmat kiyim, yangi mashina, dabdaba to'la hayot. Lekin shu ko'rinish ortida qancha qarz, qancha yolg'on bor. Biz nimaga aylandik? Qachon bunchalik o'zgardik? Kulgi bor, quvonch qayerda? Odam ko'p, yaqinlik qayerda? Hamma ko'rinishni istaydi, hech kim uchun ko'rsatmaydi. Biz nimani izlayapmiz? O'zimizni yo'qotib, nimani topayapmiz? To'ylar bir paytlar quvonch edi, bugun esa kimning to'yi katta, kimning mashinasi qimmat, kimning dasturxoni dabdabali. Shuni o'lchaymiz, bir kechalik ko'rinish uchun yillar davomida qarz to'laymiz. Baxtni yashamayapmiz, baxtli ko'rinishni yashayapmiz. Ota qarib boryapti, ona kutib boryapti, biz esa baxtim yo'q deymiz, keyin boraman deymiz. Farzand yonimizda, ammo ko'zimiz telefonda. Bir uyda yashaymiz, lekin har kim o'z dunyosida. Bir kun keyin kelmay